Aka ukalar, zo'rni bir 3 kun, 4 kun yugurtiraylik. Tumshug'ida jinday qiyshiq joyi bor ekan, to'g'irlab qo'ydimda. O'zi jonivor tayyor edi, ikkita yutib olgani. Yozgi formada, yanada formada bo'lib turadi. Uch raundda bas, xudo xohlasa, ikki raundda bang'alatib tashlaydigan xolos qilamiz. 5 kun yugursin. Bugundan tashlab qo'ydim. Hozir rosa avjiga chiqadida, sekin motor qizib olsin, ketdilar. Chopursinlar. Chempionatlarda zo'r so'raganga, ko'pgina chempionatda o'ynaydi, paraga законно urishadi. Farqi yo'q, pulini paraga urishadigan xolos, связь ga chiqaverasiz, Telegram unga yozaverasiz. Ikkita yutug'i bor. Arzonchi, chunki men o'zim yaxshi pulga sotib oldim jonivorni. Chopavering.